Madde ikinci kurs talebeleri termodinamika ve issiqlik texnikası fanından navbattaki maruza mashg'ulotimizni boshlaymiz. Mavzumuzun nomlanishi nam havoning ID diagrammasi. Rejaga asosan asosiy tushunchalar. Nam havoning HD diagrammasi. Namunevi masala qarayımız ve nazorat savolları bilan tanışamız. Şimdi bir narsanı doyum iste saklayın. Bazı adabiyotlarda küçük haşemez i deyiladi. İ de diagramma yok ki haş de diagramma. İkkalası yam haş ham i ham. Demek bu işe nam havonun entalpiyasını bildiradi. Biz ötken dersimizde nam havonun bazı bir parametreleri absolut namlik, nisbi namlik, nam havonun gaz doyumusu, nam havonun entalpiyası degen düşünceler bilen tanışıp ötken edik. Şimdi entalpiya sözünü biz manosuna aittik. Entalpiya demek bir şey. Nam havonun entalpiyası degenimizde haroratı 0 gradus bölgen 1 kilogram absolut kuruk havonu haroratı T ve namligi miqdori D bölgen holatga özgertirish uchun zarur bo'ladigan issiqlik miqdoriga aytiladi. Şimdi mana bu yerda nam havo haqida mana bu yerda ekranda yozilgan. Demek nam havonun parametrelerini ID diagramma orqali ifodalashni birinchi Ramzin degan olimimiz 1908-yilda taklif qilgan. Nam havonun ID diagrammasini qurish shunday bo'ladiki, ular masalan D, I keyin nimada qarasak o'sha koordinata o'qiga nisbatan masalan absisa o'qida namlik biz keyin uni grafikini ko'ramiz ordinata o'qida demak biz ko'ramiz nimani haroratni keyin 135 gradusda joylashgan entalpiya chiziqlarini hamda namlik 100%dan to aytaylik 0.5%gacha kamayishi va 45 gradusda o'tkazilgan qo'shimcha yordam chiziqlar orqali o'sha namlikni baholashimiz mumkin. Endi mana bu parametrelerini mana asosan biz diagram bu narsalarni xo'p o'qib nima qilib olasizlar mana diagrammaga e'tiboringizni qarataman. Nam havoning mana HD diagrammasi. Mana bu absisa o'qiga deydik nam saqlami D gram metr kub so'vda. Mana bu chiziqlar, egri chiziqlar. Demak, bu namlik darajasi eng pastdagi 100, mana yuqorida 5% namlikni. Ordinata o'qida mana haroratlar ketgan, haroratlar gradus haroratlar ketgan. Demak, buni tuzish o'sha qanday bo'lgan? Demak, maxsus nazariy hisoblashlar orqali o'sha narsani topganlar, o'sha qimmatlarni ve mana shu diagrammani hosil qilingan. Endi mana diagrammadan foydalanish qanday? Mana biz o'tgan darsimizda xo'p nam havoning absolut va nisbiy namligini o'lchashda psixrometr asbobidan foydalanamiz degandik. Yo maktabda ham, laboratoriyada ham bu bilan tanishdik. Psixrometr sizlar bilasizlar, psixrometr ikkita
termometr bittasi batis o'ralgan va suvga botirib qo'yilgan. Demak, ho'l termometr deb yuritiladi, ikkinchisi quruq termometr. Mana shu termometr yordamida demak biz haroratlarni aniqlashimiz mumkin. Va haroratni aniqlasak, demak absolyut namlikni va nisbiy namliklarni aniqlashimiz mumkin. Endi odatda nam havoning masalan parametrlarga nimalar kiradi? Demak, nam havoning harorati, atmosferadagi harorati, nisbiy namligi, nam saqlami, entalpiyasi va bosimi. Agar ikkita parametr ma'lum bo'lsa, biz HD diagramma orqali o'sha Ramzan taklif qilgan va hozirda juda keng foydalanadigan shu diagramma orqali biz qolgan parametrlarni aniqlashimiz mumkin. Mana chizmada qarang, M nuqtani qarang, M nuqta. Mana shu nuqta aytaylik qanday qilib aniqlanadi. Birinchidan biz haroratni topamiz. Mana aytaylik harorat mana bu nuqtamizda hozir 85 gradus. Hayki deta 85 gradus bo'lsa, demak haroratni topamiz va shu nuqtaga to'g'ri keladigan namlikni aliga namlik qanaqa? Nisbiy namlikni topamiz. Shu ikkita kesishgan mana harorat chiziqlari qiya ketgan harorat o'sha ikkita chiziqni kesishgan nuqtasi M bo'lsa, shu nuqtaga biz qolgan parametrlarni aniqlaymiz. Endi qarang, shu nuqtadan o'tuvchi 135 gradusda o'tgan chiziq o'sha haroratdagi atmosfera havosining entalpiyasini ko'rsatadi. Ya'ni 1 kilogramdagi energiya miqdori joullarda yoki kilojoullarda ifodalangan bo'ladi. To'g'ri buni o'sha o'tgan. Endi o'sha M nuqtadan to'g'ri pastga tushsak, o'sha pastga fi 100% bilan kesishgan nuqtadagi harorat mana o'sha yerda o'nga qarab ordinata o'qi bilan kesishgan nuqtani topsak, demak bu shudring nuqtasi bo'ladi. Shudring nuqtasi bo'ladi. Demak bu taxminan aytaylik 28 gradus bo'ladi. Endi shu nuqtadan to'g'ri pastga tushib mana nimaga o'tsak pastga tushib 45 gradusda bu yerda yo'q, 40 keyingi nimada uramiz. 45 gradusda mana shu 0 gradus 45 gradus bilan chiziq bilan o'tib o'nga kesishgan nuqtaga borsak, bu o'sha partial bosimlarni aniqlashda ifodalanadi. Mana keyingi chizmamizda bu narsani yana yaqqolroq tanishib o'tamiz, hurmatli talabalar. Mana bu yerda chiziqlar. Demak, vertikal chiziqlar nam saqlamini ko'rsatadi, D'ni. Gorizontal chiziqlar, demak, bu ko'rsatadi haroratni. Haroratni ko'rsatadi. Endi mana biz yuqoridagi metodimizga asosan aytaylik, atmosfera temperaturasini topamiz. Mana aytaylik, atmosfera temperaturasi bu yerda 30 gradus. Demak shu 30 gradus chizig'ni dagi absolyut namlik 50%. Demak shu 30 gradus harorat bilan to'g'ri o'sha sal qiyaroq ketgan chiziqni borib 50% namlik bilan kesishgan nuqtani topamiz va shu yerda to'xtaymiz. Shu nuqtadan to'g'ri pastga tushsak, o'sha 100% dagi
diagramada 100 foiz bilan kesişgan noktadan önge karab, çapga karab borsak, demek bu shudring noktasını ko'rsatadi. Endi qarang, o'sha noktadan to'g'ri pastga tushib, demak shudring noktasını topdik. Endi qiyak haligi o'sha keling shu noktani A noktadan deylik. A noktadan 135 gradusda o'tgan chiziq esa entalpiya chizig'ini ko'rsatadi. Endi mana shu 100% bilan kesishgan noktadan o entalpiyani kesishgan noktasidagi o'tgan chiziq harorat chizig'i esa ho'l termometrni haroratini ko'rsatadi. Yana bitta narsaki mana shu yerda partial bosimni va to'yingan bug' bosimini aniqlash mumkin. Partial bosim qanday aniqlanadi? Partial bosim mana o'sha A nuqtadan o'tuvchi to'g'ri chizig'ini 100% nima bilan kesishgan nuqtadan to'g'ri pastga tushamiz. Mana 45 gradusga o'tgan chizig'dan o'sha kesishgan nuqtadan o'nga o'tamiz. Demak, shu o'nga o'tsak, o'sha o'ndagi vertikal chiziq bilan kesishgan nuqta partial bosimni ko'rsatadi. To'yingan bug' bosimini topish uchun, demak, o'sha A nuqtadan to'g'ri pastga tushamiz. O'sha 45 gradus chiziq bilan kesishgan nuqtadan o'nga qarab, demak, boramiz. Demak, bu yerda ham absolyut namlikni ham to'yingan bug' bosimini aniqlash mumkin. Yana takror aytaman o'rtoqlar. Mana aytaylik, misolimizda endi doskada bir jonli bo'lsa juda bir chiroyli bo'laydi. A nuqtadan olamiz. Qanday? Aytaylik 30 gradus harorat bilan 50% namlikni kesishgan nuqtasini topamiz. Shu nuqtani A deb belgilaymiz. Shu A nuqtadan o'tuvchi chiziq entalpiya chizig'i, demak, har bir kilogrammdagi havoda bor bo'lgan demak issiqlik miqdorini ifodalaydi. Endi o'sha entalpiyani 100%li namlik chizig'i bilan kesishgan nuqtadan o'tuvchi harorat chizig'i, demak, ho'l termometrni haroratini ko'rsatadi. Ikkinchidan, A nuqtadan to'g'ri pastga tushib, 100% bilan kesishgan nuqtasi bilan o'tgan o'sha nuqtadan o'tgan harorat chizig'i esa, demak, bu shudring nuqtasini ko'rsatadi. Endi yana takror aytaman, absolyut namlik yoki to'yingan bug'ning bosimi tushunchasi bor. Mana absolyut namlik degani, keyin absolyut o'sha absolyut namlik demaymizu, aytaylik, nimani? Partial bosim. Partial bosimni topish uchun o'sha A nuqtadan tikka pastga tushib, A nuqtadan tikka pastga tushib, 45 gradusli chiziq kesishgan nuqtadan o'nga qarab yursak, partial bosimni ko'rsatadi. Endi u A nuqtadan to'g'ri o'tgan haroratni 100% bilan kesishgan nuqtasidan to'g'ri pastga tushib 45 gradusli chiziq bilan kesishgan nuqtasini o'nga qarab borsak, bu to'yingan bug' bosimini ko'rsatadi. Demak, biz shunday qilib ID diagramma orqali nam havoning barcha parametrlarini aniqlash mumkin. Amalda nima uchun kerak? Mana kondensionerlarni ishlashi, uyda namlikni saqlanishi yoki korxonalarda namlikni saqlanishida mana shu haroratdan yoki ID diagrammalardan foydalaniladi. Yoki mahsulotlarni quritishda ham o'sha havoning tarkibidagi bug'ni hisoblash yoki uning energiyasini bilish muhim ahamiyatga ega bo'ladi. Mana bitta namunaviy masala keltirilgan. Mana masalamizda aytaylik, xonadagi psixrometrning quruq termometri 30 gradus Selsiy,
Hul termometrniki 20. Endi shunga asosan nimani aniqlash kerak? Demak, nisbiy namlik, entalpiya, shudring nuqtasi, nam saqlama, xona haroratidagi tuyingan bug' bosimini aniqlang. Yechishni nima qilamiz? Mana shuni yaxshi o'qib, yani yuqoridagi fikrlarni aytsangiz, shu gaplar ide diagrammadan ikkinchi rasmga qarang. Ordinata o'qidan 20 gradusni topib, bu chiziqni aytaylik 100 gradus haligi absolyut namligi chizig'i bilan kesishgan nuqtasini topamiz. Keyin 30 gradus selsdagi chiziq bilan kesishgan nuqtalarini topamiz. Hosil bo'lgan mana shu nuqtalardan tik pastga tushib, o'sha yuqorida aytilgandek namlik saqlamlarini aniqlash mumkin. Endi mana shuni o'zingizga olib, yaxshilab o'qing. Bu masala uncha qil bo'lmaydi. Mana javob shunday bo'ladiki, fi 40% bo'lyapti. Namlik saqlama 11 gram quruq havo demak metr kub havo hisobida entalpiya 52 kilojoul kilogram bosim esa 1.4 kilopaskalni tashkil etadi. Endi mana shunday qilib biz mana nam havoning ide diagrammasini bilan tanishdik, hurmatli talabalar. Ide diagrammasini o'sha biz yuborgan namunaviy darslardan qarab, bugungisini yaxshi o'qib, aytilgan fikrlarni e'tiborga olsangiz, demak, siz o'rganishingiz mumkin. Demak, asosiy maqsad, hurmatli talabalar, havo tarkibidagi, ya'ni havoning termodinamik parametrlari, biz nima dedik? Uning harorati, absolyut namligi yoki nisbiy namligi, namlik saqlama, entalpiyasi va bosimini bilish bu katta amaliy ahamiyatga ega. Shunday qilib, bugungi darsimiz poyonga yetdi, hurmatli talabalar. Bu mavzuga oid biz 10 test yuborganmiz. Bu testlar ham xuddi mana shu ide diagrammadan foydalanib, yoki aytaylik ma'lum bir kattaliklardan foydalanib, absolyut nisbiy namliklarni qanday qilib aniqlashga bag'ishlangan bo'ladi. Ko'rishguncha sog' bo'linglar. Mana nazorat savollari ham bor, demak shu nazorat savollariga ham e'tibor beringlar. Bu nazorat savollari ham uncha qiyin emas. Va shunday qilib, mana mazana shu nazorat savollarida shudring nuqtasini qanday aniqlash kerak, ide diagrammadan qanday foydalanish kerak haqidagi demak masalalarni o'rganishimiz kerak. Mayli, sizlarga omad tilab, ko'rishguncha.